assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim zebinza ahmedovaman shifokor psixoterapevt psixologman va sizlar uchun siz va sizning oilangiz loyihasida uyqusizlik degan bir holat haqida ma'ruza tayyorladim umuman uyqusizlik kasallikmi uyqusizlik bu biron bir kasallikni tarkibiy qismi bo'lishi mumkin va uyqusizlik e, alohida kelishi mumkin endi uyqusizlikni quyidagi e, holatlari bo'ladi ya'ni uxlash qiy qiyinligi bu o'ttiz daqiqadan ortiq ko'zingizni yumib yotsangiz uyqu kelavermasa bu uxlash uy, qiyinligi e, kriteriysi hisoblanadi undan keyin uyquni ushlab turish ya'ni tinch uxlay olish tarkibiy qismi bo'lishi kerak ya'ni har o'ttiz minutda uyg'onib ketish yoki har bir ikki soatda uyg'onib ketish ham uyquni to'liq ushlab olmaslik qobiliyatidan dalolat beradi yana uyqusizlik qachonki juda kam vaqt uxlagandan keyin ham erta uyg'onib olish tarkibiy qismi ham bu uyqusizlikni uyksuz, bir uh, tarkibiy qismi kiradi yana uyqusizlikni qachon biz uyqusizlik deb ataymizki qachonigina o'sha uh, inson qancha uxlaganidan qat'iy nazar yana bir marta aytaman inson qancha uxlaganidan qat'iy nazar uxlaganini his qilmasa Yani uxlagandan keyin nima olishingiz kerak ana shu narsalarga erishmasa bu ham uyqusizlik deb ataladi endi uyqusizlik qanaqa bo'ladi qachon bo'ladi bu haqida keyin gaplashamiz avvalo uyqusizlikni o'zini tushunib olishimiz kerak ya'ni inson qancha uxlaydi degan savolga juda ko'pchilik aytishadiki masalan sakkiz soat uxlaydi hamma ham sakkiz soat uxlamaydi avvalo o'sha yosh chaqaloqlar 16-17-21 yetti yigirma bir soatgacha mana yangi tug'ilgan chaqaloqlar şa uxlashi norma hisoblanadi undan keyingi e, yoshda e, ya'ni bola shu e, dunyoga moslashavergani sari uni e, e, o'savergani sari u e, e, uxlashi nima qilib ketadi kamayishni boshlaydi va bizni kattalar e, yoshiga yaqinlashganda ya'ni o'n olti o'n sakkiz yigirma yoshda u sakkiz soatga aylanishi mumkin lekin tushuninglarki o'n besh yoshda ham o'n to'rt yoshda ham ularni mm, ko'proq uxlashi bu norma ya'ni to'qqiz soat to'qqiz yarim soat uxlash bu norma chunki bola uyquda o'sadi endi bolalar bilan gapni tugadik endi kattalarga keldik kattalar qancha uxlashi kerak ma'lumki sakkiz soat uyqu sakkiz soat ish sakkiz soat dam degan bir bo'linmalar bor masalan yuz yil yashaydigan bo'lsangiz o'ttiz uch yil uxlashingiz kerak ekan masalan o'ttiz uch yil ishlashingiz kerak ekan masalan va o'ttiz uch yil dam olishingiz kerak ekan masalan mana shu paytda hamma ham sakkiz soat uxlaydimi yo'qmi yo'q ba'zi insonlar ya'ni qariyalar agar bularda kasallik bo'lsa nevroz holatiga tushganlar ular uyqusizlik holatiga tushib sakkiz soat emas olti soat emas balkim to'rt soat balkim o'n besh o'n besh minutdan kun davomida yetti marta uxlaydigan bir anomalniy ya'ni g'alati uyquga ham ega bo'lishlari mumkin endi uzoq payt uxlamagan odamda uni ruhiyat tizimida juda katta o'zgarishlar bo'ladi endi birinchi nimaga mana inson uxlamaydi degan savolga ham uni sabablarini tushunib olay agar biron insonni uzoq vaqt stress yoki nima surunkali stress ya'ni uzoq payt bir narsani o'ylab yuribsiz yoki shiddatli o'tkir stress hozir birdaniga bitta katta og'ir voqeani eshitdingiz kimdir o'tdi kimdir kim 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 avariya bo'ldi mana birinchi Ə, sabab ya'ni o'tkir va surunkali stresslar uyqusizlikka sabab bo'lishi mumkin bu xavotirli fikrlar miyaga yopishib qolgan yomon fikrlar depressiyalar biron bir ishda yoki uyda kuyish emotsional kuyish ya'ni voy kuyib ketdimman deydiku ana shu yerda emotsional kuyish bo'ladi ishxonada bo'ladi uyda bo'ladi ya'ni bitta narsaga jonini kuydirib hissiyotlar ishlab chiqaryaptida va o'sha hissiyotlari uni uyqusizlikka olib kelyapti endi bu psixologiyaga bog'liq uyqusizliklar endi yani, somatik uyqusizliklardan masalan endokrin kasalliklari o'pka kasalliklari buyrak kasalligi bo'g'im kasalliklarini og'riqlari o'sha e, yurak kasalliklaridagi e, nafas olishni o'sha e, astmasi e, yurak astmalari ham uyqusizlikka olib kelishi mumkin Uh, endi сахарный uh, diabet deymiz qandli diabet deymiz davleniya deymiz uh, qon bosim deymiz o'tkir va surunkali infeksion kasalliklar deymiz yoki homiladorlik deymiz yoki klimaks deymiz o'sha yoki hayz oldi uh, sindromi deymiz bularda ham uh, somatikaga bog'liq ya'ni tanadagi o'zgarishlarga bog'liq ravishda uyqusizlik bo'lishi mumkin yana e, o'sha şey, nima deydi uyqusizlikni e, bir shunaqa holatlari bo'ladiki ovqatga bog'liq ya'ni ichish e, tamaki chekish kafeinli bor mahsulotlarni yeb qo'yish ham uyqusizlikka olib kelishi mumkin umuman aytgan umuman aytganda insonni uh, ichidagi uh, bo'layotgan uh, tana o'zgarishlari uh, ruhiy o'zgarishlar bilan chambarchas bor ba'zan o'sha vitamin d yetishmasligida vitamin b yetishmasligida e, yod yetishmasligida e, uyqusizlik bo'lishi mumkin buni faqatgina shifokor sizni e, ko'rib chiqibgina e, e, yu, nima uyqu qayrda bo'layotganligini aniqlab oladi masalan menga bir kasal kelgan edi turmush o'rtoqlari qazo qilgandan keyin uxlamay qolibdilar umuman uxlamasmish umuman uxlamasmishlar keyin manga kelganimda kelganlarida qarasam uxlamagan odamga o'xshamaydilar gaplari mundoq bir aniq aniq haligi uxlamagan odam hali bir ko'rgansizlarku uxlamagan odamni shunaqa bo'ladi yo majburiy uxlamagan bo'ladi yoki o'sha kasallik yoki ruhiy holat oqibatida uxlamagan bo'ladi bu odam unaqa emas hayron bo'ldim keyin uch to'rt marta keldilar chunki man uchun bu holat o'sha uyqusizman deyaptilarda lekin go'yoki uxlaganlarini ko'rib turibman miya dam olganini ko'rib turibman gaplari haligi xuganda o'qdek chiqib turibdi uyqusiz odamlar unaqa olmaydi sizni tushunmay xuddi dunyo tumanga aylanib ketganga o'xshaydi ularni ko'z o'ngida bunday olmaydi ularga xuddi multfilmga o'xshab dunyo ko'rinadi mundoq sekin keladi uxlab uxolmaydi dunyoni his qilib his qilolmaydi ana shunaqa bo'ladi uyqusizlik keyin haligi odam bilan siz uxlaysiz desam yo'q yuz foiz uxlamayapman nechi kun bo'ldi bir oy bo'ldi yo bunaqa bo'lishi mumkin emas bir oy inson uxlamasdan yashashi mumkin emas keyin haligi o'g'illariga buyurdimki shu adangizni kun bo'yi anaqa qiling kuzating shu 5 minut besh minutga ko'zlari yumilib televizorga qarab ko'zlari ochiq bo'lsa ham uxlagan holatga kirmayaptilarmi desam ertasi kuni telefon qildilar o'g'illari ha adam dedilar shu undoq o'tirganlarida xuddi uxlayotganga o'xshab pishi pishiolein o'sha payt e, ko'zlari ochiq ya'ni miya qisqa muddatga uxlab o'zini kerak narsasini oliboldi mana shu paytda ham deyem, uyqusizlik deymiz aslida miya boshqacha uxlash rejimiga o'tib qoldi to'g'ri adashdi lekin shunaqa yo'l bilan haligi odamga yetti o'n kilometr yurishdi juda nima deydi tanasini charchashdi buyurdik ə, o'sha suv muolajalarini buyurdik va hokazo endi o'sha turmush o'rtog'i bilan bo'lgan voqea hodisalar ichida travmatik stressli şey voqea hodisalarni unutishga ishladiku uxlab ketdilar ya'ni nima demoqchiman sizda uyqusizlik bormi nimadan qiynalyapsiz uyqungizni rejimi o'zgarib qolgandan qiynalyapsizmi hozir kimlardadir uyqusini rejimi o'zgarib qoladi ya'ni kechasi uxlamasdan kunduzi uxlaydigan odamga aylanib qoladi kimdirlarda uyqu kamayib ketadi kimdirlar uxlayotgan bo'lishi mumkin uyqudan orom olayotgan olmayotgan bo'lishi mumkin kimdirlar uxlab ko'p uxlabyuborayotgan bo'lishi mumkin o'n besh o'n soat o'n ikki soat sizda qanaqa holat bo'lyapti hurmatli suhbatdosh umuman olganda ana shu uxlash degan uxlashni tashkillashtirish degan organizmni bir aqli bor ana shu aql nima deydi aqlsizlikni de yoqi olmadimi sizda uyqusizlik bo'lmayaptimi uyqusizlikni o'zi kim davolaydi to'g'ri uyqusizlikni de... terapevtlar davolaydi dori yozadi neyropatologlar davolaydi dori yozadi psixoterapevtlar ham davolaydi asosan uyqusizlik bilan ishlaydigan shifokorni oti psixoterapevt ya'ni ruhiy olamdagi o'zgarishlar bilan siz uni uyqusizlikka olib kelayotgan miyasidagi uni og'ir ashotgan şey ana shu fikrlar bilan ishlab berib shuni oqibatida tinch va sokin uyquga kirishadi hurmatli suhbatdoshim keng dalalarda o'sha quyoshlar chiqib mana ə, lola qizg'aldoqlar qip qizil assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim siz va sizning oilangiz loyihasida shifokor psixoterapevt psixolog zebins ahmedova bugun uyqusizlik degan ma'ruzani ikkinchi qismini davom ettiryapman va mana shu ro'za ramazon oyida karantin kunlarida qanoat qilish sinovida mana shu uyqusizlik haqida bir ma'ruza bilimimdan ehson qilib sizga e, o'sha uyqusizlikning ma'nosini e, uni sabablarini oqibatlarini kelib chiqishini davolash yo'llari haqida bir ma'ruzalar ketma ketligini yozishni istadim hurmatli e, aziz suhbatdoshim e, mana shu karantin paytida odamlarda shunaqa xayollar paydo bo'lgan endi nima bo'ladi nimaga unaqa bo'ldi yuqsa keyin nima bo'ladi yuqmasa qanday o'zim asriyman avvalgidek hayot bo'ladimi yana ishga mani qaytarishadimi va hokazo savollar insonlarni o'y hayollarini bir imtihondan o'tkazyapti ayniqsa farzandlariga xavotir olgan sog'ligiga xavotir olgan bu kasallik yoshi katta insonlarni qiynab qo'yar ekan degan xavotirga uchragan odamlarda o'sha uyqusizlik bo'lishi yoki avvallari ham bo'lgan uyqusizlik kuchaygan bo'lishi ham mumkin uyqusizlik bo'lgan paytida juda ko'p insonlar aytadiki manga uyqu yozib bering manga uyqu dori yozib bering yillab uyqu dorisiz olmaydigan odamlar bilamiz bu dorilarni man otini aytib o'tmayman bilishadi o'zi ichadiganlar yillar davomida uxlash uchun ana shu uyqu dorini ichib uxlaydigan odamlarni bilamiz bugun o'sha uyqu dori ichmasdan uyqu doriga bog'lanib qaram bo'lib qolib usiz yashayolmaydigan darajaga borib qolgan insonlarni qanday shu holatdan qutqarish mumkin degan savolga ham javob beramiz ammo undan oldingi bosqichda uyqusizlikning simptomlari ya'ni o'shanda keladigan ba'zi bir tarkibiy qismlar haqida aytib o'tamin ulardan biri xuddi go'yoki oyoq og'rishi simptomi bu uyqusizlikni simptomidir ya'ni odamlar o'ylaydi mani oyog'im og'ridi men kechasi bilan uxlab chiqa olmadim deydi yo'q mana bu paytda oyoq og'rimaydi bu uyqusizlik oyoqni go'yoki og'rishini paydo paydoladi avval uyqusizlik paydo bo'ladi keyin go'yoki oyoq og'rishi paydo ya'ni man oyoq og'rib uxlamayapsizmi yo uxlamaganingiz uchun oyoq og'riydimi degan savol uxlamaganlik uchun o'sha oyoqda nima deydi notinchlik oyoqni bir g'ashligi oyoqni bir og'rishi simptomi bo'ladi bunda oyoqda bir narsa yurib ketayotgandek oyoqni ichida bir narsa qaltirayotgandek oyoqni bir narsa urib urib qo'yayotgandek achishayotgandek ha deb oyog'ini qimirlatib qo'yishadi qirs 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 qiqiqi qilaverishadi shu terisini tagida bir narsa yurgandek bo'ladi oyoq uyushib qolganligini yoki bunday odamlar har kuni nevaralari bezor bo'lib ketadi nimaga yarim soat bir soatda oyog'ini qulatishadi bu o'sha oyog'idagi o'sha jimirlaydigan narsa aytadi yuragimga urib ketadi oyoq qayerda yurak qayerda lekin mani yuragimga hapiqadi deydi yuragim urib ketadi deydi mana shu simptom paydo bo'ldimi bilinglarki bu uyqusizlikni simptomi bu oyoq og'riq simptomi emas va bu somatik simptomatika emas ya'ni somatik degani kasallik simptomi emas b bu, bu ruhiy nosog'lomlik simptomi ya'ni sizni psixologiyangizda bir narsa borki uyqusizlik olib kelyapti uyqusizlik oyog'ingizni mana shunaqa qilib qo'yyapti degan oyoqni o'zida hech qanaqa bir kasallik yo'q degan bunday odamlar haligi o'tirib oladi turib oladi oyog'ini yotadi beqotadi nima deydi oyog'ini ko'tarib yotadi undan keyin oyog'ini pastga tushirib qo'yadi va bilinglarki oxir oqibatda nima deydi oyog'i bilan nima deydi kurashib uxlab qoladi go'yo bosh bilan kurashmaydi uyqusizlik bilan oyog'i bilan kurashadi mana shuni simptom беспокойных ног deyiladi ruschasiga o'zbekchasiga mm, nima deydi halovatini yo'qotgan oyoq deydimi halovatini yo'qotgan oyoq deyildi hurmatli aziz suhbatdoshim mana shu holatda oyoqqa kimlardir menavazin surtadi kimlardir spirt surtadi kimlardir dolgi krem surtadi kimlardir suvga soladi endi qarang mana qo'lingizni bir birnarsaga uringda qo'lingiz kasal bo'lganini bildimi yo'q bilmaydi u bosh bilan ya'ni boshda uxlasa oyoq tinchlaydi boshni uxlatolmaysiz uxlatolmayapsizku uch yildan beri dori ichyapsiz dorisiz uxlmayasi uch yildan beri masalan ha uh, miya sizni gapingizga ko'nmayapti sababi miyani savollari bor sizga g'ashq qiladigan savollari bor xavotirlantiradigan savollari bor qo'rqitadigan savollari bor nimadandir qo'rqib xavotirlanib nimagadir nima deydi o'y fikringizda yomon narsa bo'lib qoladi degan holatda yashayapsizki ana shu holatni menga javob ber shu davom etaveradimi yo nima qilay deb uyqusizlik chaqiradi. endi bu insonni o'ziga ham bog'liqmi degan savollarga ham javob beraman xoleriklarda uyqu kamroq bo'ladi xolerik degani bu xalqona tilda gapirganimizda hali tez gapiradigan kam uyqu uxlaydigan tez ovqat yeydigan shiddatli odamlarda qisqasi ammo sekin gapiradigan uzoq o'ylab gapiradigan e, ga ishni ham sekin qilib oxirigacha yetkazadigan plegmatik odamlarda uyqu e, nima deydi uyquni buzilishi unaqa tez buzilmaydi ammo bir buzilsa uni e, joyiga kelishi ham qiyin ya'ni flegmatiklar bilan xoleriklarni uxlash nimasi har xil hurmatli aziz suhbatdoshim mana menga savol yo'llaysiz savollarga qarab man javob beraman shu shuning uchun ham har kungi mavzuim har xil bitta mavzuni olib nimaga zevinsa boxiriga yetkazmas ekan degan savollaringga javob har kungi odamlarni murojaatidan ularga qanaqa yordam kerakligini savollar orqali bilib olamiz va shu savollar orqali onlayn darslar paydo qilamiz hurmatli aziz suhbatdoshim uyqusizlik agar sizda bo'lsa unga davosi bormi albatta davosi bor uni davosi dorimi dori ham davoni bir turi ammo unga o'rganib qolish yana davo choralarini so'raydi o'sha joyda qaysi shifokorga murojaat qilish kerak terapevt ishlaydimi xirurg ishlaydimi psixolog ishlaydimi psixoterapevt ishlaydimi neyropatolog ishlaydimi kim ishlaydi yoki endokrinolog ishlaydimi kim ishlaydi bu holatda asosiy uyqusizlikni ichki mexanizmlarini ishlab beradigan mutaxassisni oti psixoterap keling hozir miyangizga ozgina tinchlik beramiz bilaman tinchlikni halovatni bir chiroyli muzika eshitsangiz ham ba'zan topolmaysiz hech kim yo'q xonaga kirib olsangiz ham olmaysiz bolalaringiz xavotirlanmang pulimiz yetarli desangiz ham topolmasligingiz mumkin va mana shu xavotirlanish simptomi uyqusizlikni uyqusizlik darajasida ushlab turadigan kuchi insonni kuchi bor uyqusizlikda ham kuchi bor nimaga uyqusizlik sizga e, bir kuchni o'tkazyapti ta'sirini o'tkazyapti uni ichida o'zini kuchi bor nima degani siz xavotirlanish degani qo'rqish degan gumonsirash degan yomonlik kutish degan bu hammasi depressiyani nevrozi belgilari nima qilish kerak hozir sizga savol butlar beriladi mana shu savol butda sizda uyqusizlik bo'lsa doriga u doriga o'rganib qolish bo'lsa bundan chiqishni xohlasangiz bizga murojaat qiling onlayn darslarimizga sizni qabul qilamiz keling miyaini bir marta tinchlantirish uchun sokinlik tinch sizni hamma nafasingiz sokin qiladigan sokinchel vodiylarni yayov kezganda bir ajibis bor edi men chapar urib gullagan bog'in opar edim vatan tuprog'in odamlardan tila hikoya o'sar edi shoirda g'oya gul ko'kargan tog'larni ko'rdim shaftolizor bog'larni ko'rdim deganda hamid tolimjon uzoq uzoq uchib ketgisi keldim sizga menga chuqur nafas oli miyangizni tinchligini his mana shu uyqusizlik degan holatdan chiqib ketmoqchi bo'lsangiz hozir mana shu gaplarim sizga yordam bergan bo'lsa va miyangiz tinchlangan bo'lsa bizning onlayn darslarimizga yozilg quyidagi yozib yuborishingiz mumkin va sizni uyqusizlik degan kasallikdan chiqarishga nasib nasib sababi shifo bo'lamiz